Ertalab bu yerda Zokirjon birinchi turadimi, Jabborjon birinchi turadimi? Ana Zokir turibdi уже. Ana, ana, ana. Jabbor ham turdi уже, ana tualetga ketyapti. Ana, ana kim birinchi tursa, мороженое beraman ana. Ana mani bachalarim turibdi ana. Ana endi bitta tualetga borib kelamiz. Kim uzoqqa uchirsa, yana bitta мороженое beraman. Давай, bachalar. O't borib kel. Mana мороженое bor. Sen ertagacha muhlat ko'rasiz. Pulni keltirasan, joyiga qo'yasan. Bo'lmasa kallangni uzaman. Aka, bobom telefon qilyaptilar. Bir minut. Ha, bobo. Zokirjon, qayerdasan, bacham? Ko'chada. Kim bu yerga birinchi kelsa, chupa-chupus beraman. Zokirjon mana bitta chupa-chupus, Jabborjon mana bitta chupa-chupus. Asal bachalarim o'zim. Mana qarang, bobo, endi bizlar ham katta bacha bo'ldik. Yosh bacha emasmiz. Men 25, bu 18 ga kirdi. Bo'ldi-da. Ko'p gapirma, men uchun hali yosh bachasizlar. Manamni ham ye. Nima qilaman men buni? Ana, ana, shu mani nevaralarim ana. Bunisi Zokirjon, bunisi Jabborjon ana. Ha, bularni uylantirmaysizmi bu? Ob yosh bachada bular hali. Bunisi Ha, biri 25 ga to'ygan, biri 18 ga to'ygan. Rostdan uylantiraymi? Ha. Qani bulbullaringizni ochinglar, qani kimi bulbuli katta bo'lsa, shuni uylantiraman. Voy. Ha, bu yoshda bulbul emas, tuyaqush bo'lgandir, ha? E, qo'ying, unaqa emas, qo'ying.